Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hujjatlar bilan tanishdingizmi? Ha, tanishdim hujjatlar bilan. Endi iltimos kamerangizni yoqing. Bu haqiqatdan siz ekanligingizni tasdiqlashimiz kerak. Axir firibgarlar ko'paydi. Qo'yib hozir yoqaman kameramni. Ha, ko'rdik. Rahmat. Endi sizga hozir SMS xabar keladi. Shuni aytsangiz, hammasi joyida bo'ladi. Xo'p, sizni tushundim. Shu kunlarda internetda yangi firibgarlik paydo bo'ldi degan gaplarni ko'p eshityapmiz. Firibgarlar oldinroq sizning plastik kartangizda pul bo'lsa, yechib olardi. Endichi, endi esa ular yangi nayrangga o'tishdi. Kartangizda pul bo'lmasa ham, firibgarlar o'zlari kredit rasmiylashtirib, kartangizga kelib tushgan kredit pullarini yechib oladi. Kreditni esa siz to'lashga majbur bo'lasiz. Chunki siz o'z roziligingiz bilan identifikatsiyadan o'tib bergan bo'lasiz. Xo'sh, ular buni qanday uddalashmoqda? Sizning kartangizga kirishga urinadilar. Bu sizmi deb so'rashadi. Yo'q, bu men emas degan javobni eshitgach, unda bular firibgarlar. Hozir sizni Markaziy bank bilan bog'laymiz deyishadi. Markaziy bank xodimiman degan soxta odam sizga bog'lanib, karta ma'lumotlaringizni so'raydi. Hozir SMS boradi va uni menga aytib yuboring deydi. Bizning sodda odamlar esa bu gapga ishonishadi. Barcha SMS'lar olingach, kartadan bir paytning o'zida 5-6 banka onlayn kredit olishga ariza topshiriladi. Bank bergan pulni boshqa plastik kartaga bittada o'tkazib olishadi. Shuni yodda tutingki, Markaziy bank jismoniy shaxslarga ham, tadbirkorlarga ham moliyaviy xizmatlar ko'rsatish bilan shug'ullanmaydi. Telefoningizga kelgan bir martalik SMS kod va karta ma'lumotlaringizni ham hech bir bank so'ramaydi. Bu ma'lumotlarni aslo begona shaxslarga aytmang. Bu video izohimizni barcha yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Zero siz o'zingiz bilan birga ularni ham ehtiyot qilgan bo'lasiz.